E, bu pulinglarni olib ketasizlarmi, yo'qmi, o'rtoqlar? Arzimagan 1 minutli shart berganman. Mana shuncha odamlar yutyapti. Endi oltita odamga tarqatdik, to'g'risini aytsam. Undan tashqari storiesdagi o'yinlar uchun ikkita odamga 100 dollardan tashlab berdik. Va yana bugundan yangi shartlar bilan istoriyamda, undan tashqari postimda o'yinlarimiz davom etadi. Asosiy shartim: man obuna bo'lgan mana shu 103 ta homiyga obuna bo'lishingiz kerak. Undan keyin 50 million deb yozilgan start videosi bor. Shuni kommentariysiga "Shartni bajardim" deb yozishingiz kerak. Undan tashqari har kuni istoriyamda yangi yangi shartlar qo'yib boryapman. Shuni bajarganlarga 100 dollardan beryapmiz. O'rtoqlar, shoshilinglar, bugun 20:00 da yana jonli efirda hammanglar bilan ko'rishamiz. Bugun yana 5 million, xohlasanglar bitta odamga, xohlasanglar 5 ta odamga bo'lib beraman. Undan tashqari yana 5 ta oshxona uchun chinni набор lar ham o'ynaymiz. Tezroq bo'la qolinglar, shart bajaringlar.